الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصل من حبشيما كيشيغنا قل بولغان كيشيغنا قل بولغان بو حبشي أصل كم يدر بو إسلام معزنة وبود سلاملرنا بيزاتي إتوج بلال ابن رباح رضي الله عنه. U iymon va rostlik mo'jizalaridan biri edi. U buyuk islomning yorqin simolaridan edi. Qur'on nozir bo'la boshlaganidan to bugungacha har 10 musulmondan kamida 7 nafar Hazrati Bilolni biladi. Ya'ni zamonlar va avlodlar osha 100 millionlab insonlar uni tanidilar. Siz hali boshlang'ich ta'lim bosqichlaridan hatlamagan bolakaydan ham yer yuzining istalgan burchagida yashayotgan musulmon farzandlaridan ham Bilol kim ey bolam deb so'rasangiz, u hech ikkilanmay Bilol Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muazzinlari, hojasi dindan qaytarish uchun ustiga og'ir xarsang qo'yib azoblaganida ham Ahadul Ahad, Allah yakkadur degan sahoba deb javob qiladi. Umayya ibn Halaf alam va g'azabdan quturib ko'kragiga mushklar va tinmay qichqirar edi. Qanday falokat seni bizga yo'liqtirdi, ey baxti qaro qul? Lot va Uzzoga qasamki, seni qul va hoja munosabatlarida zarbul masalga aylantirib yuboraman. Bilol mu'min iymoni, vali buyukligi bilan javob qilardi. Ahadul Ahad. Bilol kazzob va makkor yuzlarga qaraydi va tabassum qilganida old tishlari tong yog'dusiday yarqiraydi. Ularning dahshatdan qaltirashga majburlaydigan ajab sokinlik bilan Ahad, Ahad deydi. Tong otadi, tush yaqinlashadi. Bilolni jazirama issiqda yetaklashadi. U esa hamon sabrli, toqatli, matonatli va sabotli. Uni azoblayotgan paytda Abu Bakr Siddiq ularni oldiga keladi va Rabbim Alloh degan kishini o'ldirasizlarmi deya murojaat qiladi. So'ng Umayyaga yuzlanib deydi: "Narxidan oshig'iga sotda, uni ozod qil." Bu gap go'yoki cho'kayotgan Umayyaga najot qayig'ini topganday ta'sir qildi. Abu Bakr ozodlik narxini so'raganida ko'ngli xush bo'lib sevindi. Chunki u qulni bo'ysundira olishdan batamom umidini uzgan, bu takabbur hoja qiynalib ketgan edi. Buning ustiga Umayya savdogar bo'lib, qulni sotish uni o'ldirishdan foydaliroq ekanini yaxshi bilardi. Qulni Abu Bakrga sotishdi. U esa zudlik bilan Bilolni ozod qildi. U hur kishilar orasidan o'rnini egalladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Bilolning qo'ltig'idan olib erkinlik sari yetaklayotgan paytda Umayya unga: "Ol uni, Lot va Uzzoga qasamki, agar uni bir dirhamga olaman deganingda ham sotib yuborgan bo'lardim," dedi. Umayyaga javoban: "Allohga qasamki, uni 100 dirhamga sotganingda ham to'lardim," dedi. U birodarining ozodlikka chiqqanini aytish uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga yo'l oldi. Bu voqea katta bayramga aylandi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bilol hazratlarini o'zlariga bildirmay orqa taraflaridan quchoqlab oldilar. Shunda Bilol radhiyallohu anhu: "Kim bu? Ey Abu Bakr, sizmi? Umar yoki sizmi?" "Ha, bildim. Usmon, sizmi bu?" dedilar. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Bilol, bu men ekanimni nahot bilmagan bo'lsangiz," dedilar. Bu savolga esa Bilol radhiyallohu anhu: "Ey Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam, bu siz ekaningizni boshidayoq bilgandim. Lekin bir oz ko'proq quchoqlab turishingizni xohladim," deb javob qildilar.
Şu paytda dünyadagi eng baxtli inson bu Bilal radiyallahu anhu edilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem razı holda ve razı bulungan holatda Rafiqul Aloga rihlat qildilar. Keyin musulmonlarning ishiga Abu Bakr Siddiq bosh bo'ldi. Bilal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemning halifalari huzuriga borib, "Ey Rasulning halifasi, men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemning mu'min amalining afzali Alloh yo'lidagi jihoddir." deganlarini eshitganman dedi. Abu Bakr, "Nima xohlaysan ey Bilal?" deb so'radilar. Bilal, "To o'lgunimcha Alloh yo'liga aloqadorlikni istayman." deb javob qildi. Abu Bakr Siddiq so'radi, "Unda bizga azonni kim aytadi?" Bilal ko'zlari chiqqa yosh to'lib javob qildi, "Men Rasulullohdan keyin hech kimga azon aytmayman." Abu Bakr qolib, "Bizga azon aytib turgin ey Bilal," deya iltimos qildi. Shunda Bilal aytdi, "Agar meni o'z nafsing uchun ozod qilgan bo'lsang, sen istagandek bo'la qolsin. Agar Alloh uchun ozod etgan bo'lsang, unda men va Alloh uchun ozod qilingan zot o'rtasidagi ishga aralashma." Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu javob qildi, "Seni Alloh uchun ozod qilganman ey Bilal." Bilal qolgan umrini İslom chegaralarida o'rnashib o'tkazdi. Alloh va rasuliga yo'liqquniga qadar Alloh va payg'ambarimiz yaxshi ko'radigan amallarga g'ayrat ko'rsatdi. Uning kuchli, o'tkir va g'amnok ovozi azon aytib boshqa yangramadi. Sababi shuki, u azon aytarkan "Ashhadu anna Muhammadar Rasululloh" jumlasiga kelganida xotiralaridan qiynalib, ovozi bo'g'ilib qolar, kalima va iboralarga qo'shilib ko'zlaridan yosh jalasi quyilaverar edi. Bilal so'nggi marta Hazrat Umar radhiyallohu anhu Shomni ziyorat qilgan kunlari azon aytdi. Musulmonlar Bilalni bir martagina namozlariga azon aytib berishiga ko'ndirish uchun mu'minlar amirini vasila qildi. Hazrat Umar Bilalni yoniga chorladi. Namoz vaqti kirganida undan azon aytib berishini iltimos qildi. Bilal mezaniga ko'tarildi va azon aytdi. U azon aytar ekan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan sahobalar yig'lab yuborishdi. Yig'laganlarida ham oldin hech qachon ko'rilmaganidek qattiq ko'z yosh to'kishdi. Eng qattiq yig'lagan Hazrati Umar bo'ldi. Hazrati Bilal xohlaganidek o'zini Alloh yo'liga bag'ishlab Shomda vafot etdi. Bugun Damashq zaminida aqida va iymon tarafida sabr va jasorat bilan turib berishda bashar egalarining eng ulug'laridan bo'lgan kishining jasadi yotibdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.